Assalomu alaykum do'stlar, mana sasna archani uddarlaridan deganlarga mana sasna archa 2 yillik. Uni tanasini qarang mana. Mana shu sasna archalar 2000 dan sotuvda. Yetkazib berish dastavkalari ham bor, kelishilgan holda. Mana agatga ekilgan bu. Sasna archalarimiz olg'udorlar bo'lsa marhamat. Bu yillarni mana ko'rsatib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Sasna archalar mana. Bo'yi. Archani bo'yi mana. Men bo'yim 1.70. Mana shu sasnalar sotuvda akalar. Manalar eng mayda joyi ham 1 metrdan ziyod mana. Archalarimiz. Manaki. Manaki. Tagini ko'ryapsizlar mana. Hammasi baquvvat. Manaki. Mana bular 1 yillik. Mana bu sasnalar bir qarishdan, bir qarishga yetmaydi, bir qarishdan ziyod. Bular 1 yillik ko'chatchilar bular. Bular 1000 so'mdan donasi. A mana bu kattasi 2000 dan. Yetkazib beramiz, xudo xolisi dastavka pochta yo'llari bilan kelishuv asosida telefon qilasizlar, kutamiz.